الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. O'zining dini qiyomatgacha yetib borishida ulamolarni payg'ambarlarga merosxo'r qilgan Allohga beadad hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarlardan faqat ilm meros qoladi degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga salom va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz tinglovchim, siz bilan yana g'oyibona ko'rishib turganim uchun Allohga hamd bo'lsin. Bugun siz bilan navbatdagi kitobimizning mutoalasiga o'tishdan oldin ushbu kitobning muallifiga to'xtalishni joiz deb topdik. Ushbu kitobning muallifi barchamizning ko'nglimizdan chuqur o'rin egallagan, Allohning taqdir va ilohiysi bilan qisqa umr kechirgan, ammo shu qisqa umr ichida islom diniga katta hissasini qo'shgan marhum ustozimiz Yorqinjon qori Fozilov Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Dang'ara tumanida tug'ilib istiqomat qilganlar. Yorqinjon qori Fozilov Markaziy Osiyo, Hindiston, Tatariston, Turkiya va Misrda islom ilmlarini ta'lim olganlar. U kishi shariat ilmlaridan tashqari ko'p tillarni, notiqlik san'atini va tarixni mukammal o'rganganlar. Yorqinjon qori Fozilov ko'zga ko'ringan, dunyo ulamolari e'tirof etgan yetuk olimlardan edi. U kishini yaqindan taniganlar shuni e'tirof qiladilarki, Yorqinjon qori Fozilov ilm safari bilan mashg'ul, parhezkor, bo'sh vaqtini kitob o'qish, boshqalarga manfaat yetkazishga sarf qilganlar. Alloh ustozimiz Yorqinjon qori Fozilovni o'z mag'firatiga olsin, iymonlarini salomat qilsin, solih amallarini o'zlariga hamroh etsin, oxiratlarini obod etib, joylarini Firdavs jannatlaridan qilsin. Aziz tinglovchim, ushbu Yorqinjon qori Fozilovning Jannat sog'inchi kitobini so'ngida Allohning tavfiqi bilan o'zingizga zarracha bo'lsa-da manfaat olsangiz, ustozimiz Yorqinjon qori Fozilovning haqlariga duo qilishingizni umid qilamiz. Hurmat bilan Bilol Zokirov. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik va li azimi sultanik. Allohumma salli va sallim va barik alayhi.